Jahongir aka, Samsung zaryadkani iPhone'ga qo'yib ishlatsam bo'ladimi yo'q? Yo'q, ukam uni qo'yib ishlatib bo'lmaydi. Mana o'zini original zaryadchilari bor, ukam. Xo'p, iPhone'ga Samsung zaryadchini qo'yib ishlatadigan bo'lsang, birinchidan buni batareyasi ishib ketadi, keyin ekranni ham ko'tarib yuboradi. Shunaqa qiziqarli videolarni o'tkaza olmaslik uchun Assalomu alaykum. Hozir internetda titib turganida bitta video chiqib qoldi. Mana shu video chiqib qoldi. Samsung zaryadchigini iPhone'ga ishlatib bo'ladimi, yo'qmi deb savol beryapti. Bo'lmaydi deyapti. O'zi aslida bu bo'lmagan narsa aslida. Aslida telefon quvvatlagich tanlashda, telefonga quvvatlagich tanlashda bu firmasiga, nomiga, ko'rinishiga qarab tanlamaydi telefonga quvvatlagich. Uning vatiga, telefonning qancha vat qabul qilishiga qarab tanlanadi. Masalan, sizning telefoningiz 20 vat qabul qilsa, 20 vatli quvvatlagich tanlaysiz. Agarda 40 vatli quvvatlagich talab qilsa, 40 vatli, 45 vatli quvvatlagich olasiz. 40 vatlisini oladi, 40 vatini oladi, 45 vatlik tanlasangiz, 40 vatini qabul qiladi, 5 vatini qoldiradi, bo'ldi. Shunaqa ishlaydi. Telefon zaryadchiklari shunaqa ishlaydi. Telefonning o'zi zaryadchi quvvatini normaga, o'ziga kerakligini oladi, keraksizini qabul qilmaydi baribir. Masalan, hozir sotilyapti iPhone 17 Pro Max'larga 20 vatli golovkalar sotilyapti. iPhone golovkalar originaldan 20 vatlisini sotyapti. Aslida u 40 vatlini qabul qiladi. 40 vatli quvvatlagich kerak. Masalan, 1 soatda to'ladigan narsa 2 soatda to'layapti. 1 soat ko'p qizyapti. Batareyka 1 soat ko'p qizishiga sababchi bo'lyapti bu. Batareyka shu sababli shishib ko'tarilib qoladi. Masalan, iPhone 17 Pro Max 40 vatli qabul qiladi, 20 vatlini qo'yib yuribdi. Juda ko'p sotuvchilar hozir 20 vatlini sotyapti. Yangi telefonni tamom qiladi bu batareykasini 20 vatli quvvatlagichlar. Chunki 1 soatda to'lish kerak bo'lsa, 1 soat ko'p qizishiga sababchi bo'ladi. Birga 1 barobar vatimaydi. Ya'ni 40 vatli emas, 20 vatlini qo'yib yuribdi. Ana shu aslida sababi, buzayotgan sababi, telefonlaringizni tez buzilishiga sababchi bo'layotgan narsa aslida telefon vatini to'g'ri tanlolmayotganingizda bo'lyapti. Aslida batareyka mana shuni sababidan ishadi. Masalan, 40 vatli quvvatlagich tanlashingiz kerak bo'lgan telefonga 20 vatlidan qo'yib yurganingiz uchun batareykangiz shishib ketadi. O'zi aslida u zaryadchining firmalariga, nomlariga qarab tanlanmaydi. Bu eskidan qolib ketgan gap. Unaqalar hozir unaqa zamon emas. Quvvatlagichlar hozir hammasi aqlli bo'lib ketgan. Quvvatlagichning o'zi vatini o'zi telefonga moslashtirib beradi. Hattoki telefon batareykasiga